Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bu arada terbiyesinde kim mesul degan savol. Ota mı yoki ona mı? Aslında müşterek hukuklardan hisoblanadi. Yani bolani ota onasini zimmasidagi haqqi hisoblanadi. Ularni hem moddiy hem ma'naviy jihatdan ta'minotini qilish. Otani ham zimmasida, onani ham zimmasida. Bu huquqlar mutadohil huquqlar deyiladi. Mutadohil degani, ya'ni ichma-ich bir-biriga kirib ketadigan huquqlar. Buni yanada soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, masalan, Alloh taolo Qur'onda aytgan: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara." Ey iymon keltirganlar, o'zlaringni va ahlilaringni jahannamning o'tidan saqlaylar degan oyat. O'zlarini tushunarlik. Ahlilaringni jahannamning o'tidan saqlaylar deganga kim kiradi? Insonning ahli deganda kim nazarda tutiladi? Birinchi o'rinda xotini. Shu bilan kifoyalanadimi? Yo'q. Dalil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hasan, Husayn, qizlari Fatima hammasini bag'rlariga olib, "Allohim, mana bu mening ahli baytim" deganlar. Demak, mana qarang, ahli bayt ichiga hattoki qizlar, hattoki nabiralar kirib ketyapti. Demak, Allohning buyrug'ida o'zlaringni va ahlilaringni jahannam o'tidan saqlaylar deganda erkaklarga kelgan bu buyruq ichiga ahlining ichiga birinchi o'rinda xotini, keyin bolalari, hammasining mas'uliyati kimning zimmasida? Erining zimmasida degani. Hammaning mas'uliyati erining zimmasida degani. Buni boshqa bir oyatda Alloh taolo "Ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa" deganda ham shu ma'no bor. Erkaklar ayollar ustidan to'g'rilab turuvchidir. Ayol ustidan to'g'rilab turadi. Endi ayol ustidan to'g'rilab turgandan keyin ayol o'zi hali to'g'rilanishga muhtoj bo'lsa, bolalarni ham demak mutlaqo ayolga tashab qo'yib bo'lmaydi. Chunki ayol o'zi to'g'rilanishga muhtoj. Ayol to'g'rilanishga shu darajada muhtojki, uning ustida bitta qavvam kerak. Qavvam degani sig'ir muborog'i arab tilida tinimsiz uni to'g'rilab turib, ustida bir qoim turadigan odam kerak. Endi uni agar farzandlarni faqat onaga tashlab, yo'q, sengina ana shunga mas'ulsan, men faqat ko'chaga mas'ulman desa, buni erkak bilan ayol teng bo'lib qolish kerak. Nega desa, ayol ham mana uyda ishini qilyapti. O'ziga yarasha demak vazifasi bo'lyapti-da, go'yoki erkak ham tashqani ishini qoyim qilyapti. Shu bilan go'yoki o'rtalari ikkasini barobar bo'lib qolish kerak. Shariat unaqa emas. Erkaklar qoyim dedi va to'g'rilab turuvchi dedi. Erkak ustun. Erkak qachon ustun bo'ladi ayoldan? Ikkalasi ham bolaga tengma-teng harakat qilayotgan bo'lsa ustun bo'lmaydi. Erkak ko'proq harakat qilayotganda ayoldan ustun bo'ladi. Ham tashqarini vazifasini bajaradi, ham uyning vazifasini bajaradi. Shu jihatdan erkak ustun bo'ladi. Ayol esa bu uy vazifalarida, yani bola tarbiyasi bormi, ularni ovqati, yedirishi, kiyintirishi, ichirishi erkakka bunda ko'makchi xolos. Buni bir ta'bir joiz bo'lsa, masalan, bir katta bir davlat ham shu oilaga qiyoslanadi-da. Katta bir davlatlarga qaraysa, masalan, boshliq bo'ladi davlat ustida, podshoh, xalifa bo'ladi. Xo'p, shu xalifa endi butun davlatni o'zi boshqaradimi? Yo'q, tabiiyki yo'q. Kim boshqaradi davlat? Xalifa tayinlagan hokimlar, qo'mondonlar, amirlar shular boshqaradi. Xo'p, endi shu bilan xalifaning zimmasidan soqit bo'ladimi? Xalqning zimmasidagi hamma narsa faqat shu hokimlar, amirlar, qo'mondonlar javob beradimi? Yo'q. Xalifa ham qo'mondon amirlarga javob beradi. Ham xalqning ichidagi har bir afrodga, ya'ni har bir fuqaroga javob beradi. Har bir fuqaroga. Shuning uchun Umar radhiyallohu anhu aytganlar u: "Kufada bir tuya qoqilsa, qo'rqamanki Alloh huzurida men so'ralaman. Ey Umar, nimaga tuyaning yo'lini to'g'rilab bermading?" deb so'ralaman deganlar. Hali tuya bu. Demak, xalifa man degan odam ham boshliqlarga mas'ul, ham boshliqlar boshliqlik qilayotgan odamlarga mas'ul bo'ladi. Oilada ham xuddi shunday bo'ladi. Erkak odam ham xotinga mas'ul, ham xotin boshliqlik qilayotgan bolalarga mas'ul bo'ladi. Buni Rasululloh so'zlari ham shuni tasdig'i: "Ala kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in va mas'ulun an ra'iyatihi. War-rajulu ra'in fi ahli baytihi va huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal-mar'atu ra'iyah fi bayti zawjiha
va hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Rasululloh hadisda aytganlarki, ogoh bo'linglar, hammalaring boshliq sizlar va qul ostilaringdagilardan so'ralanasizlar degan. Amir, yani boshliq, katta xalifa xalqdan boshliq, u xalqdan so'ralinadi. Erkak ahli baytidan mas'ul deganlar. Hadisda ham qaraylik, ahli baytidan deb. Ya'ni xotinidan demayapti, ahli baytidan. Faqat xotindan emas, ahli baytida kim bo'lsa, o'shanga mas'ul. Hammasiga mas'ul. Va ahli baytidan so'raladi deyapti. Xotin ham, endi xotinga qarasak, erining uyiga mas'ul xolos deyapti. Erining uyiga mas'ul. Endi erkak esa ham xotinga, ham xotin mas'ullik qiladigan uyiga mas'ul. Faqat bunda erkakning huquqi zimmasida ham va shuning evaziga uning foydasiga ham ko'proq, ayolning huquqi zimmasida kamroq, shuning evaziga uning foydasiga bo'lgan huquqlar ham kamroq shariatda. Mana bu oiladagi shariatni nizomi. Tayyor aytamiz, demak, erkakning haqqi ko'p bo'lsa, zimmasida haqqi ko'pligi evaziga, burchi ko'pligi evaziga, ayolning haqqi kam bo'lsa, zimmasida haqlar kamroqligi evaziga. Shuning uchun buni mutlaqo bo'lishib olish degan gap yo'q shariatda. Ya'ni men faqat tashqarigaman, sen faqat ichkariga mas'ulsan degan gap bo'lmaydi. Ana bu erkak insonning ustunligini yo'qotadi. Erkak inson qachon ustun? Ikkalasida ham erkaklik quli bo'ladi. Chunki masalan ma'ruf farzand tarbiyasida ona gohida ish bera olmaydi. Chunki farzandlar gohida shu do'q popsiga muhtoj bo'ladi, gohida urushga, gohida esa qattiq qullikka. Ona doim farzandlar bilan chambarchas bo'lib kirishib ketgandan keyin onani farzandlarda haybati kamroq bo'ladi. Ko'pchilik onasiga haddi sig'adi, baqiradi, chaqiradi, lekin otasiga indolmaydi. Ana shunda endi sen mas'ulsan degan bo'lsa, onasiga bu bilan ish bitmaydi. Erkak kishi o'zi ham shunga mas'uliyat his qilish kerak. Aslida esa bu seniki meniki qilish oilada shariatni oiladagi maqsadiga teskari. Alloh taolo aynan oila haqida aytgan, er xotin haqida. Wala tansaul fazla baynakum. O'rtalaringda fazilatni unutib qo'ymanglar degan. Ya'ni erkak, ayol bir-biriga o'zining huquqlarini 100% meniki seniki qilishligi bilan ish bitmaydi deilgandek go'yoki bu. O'rtalaringda fazilatni unutmanglar. Unga ozroq huquqi o'tib ketadi, bunga ozroq o'tib ketadi. Shuni bir-birini aslida shu huquqlarda muxtafar bo'lishi kerak, Alloh taolo.